Barchaga assalomu alaykum, muhtaram do'stlar, qadrli mehmonlar, aziz yurtdoshlar. Mana shunday muhtasham qo'shniga xush kelibsizlar. Qadamlaringizga hasanatlar bo'lsin deymiz. Assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, xonimlar, janoblar hamda bugungi to'yni sevinib, mushtoq kutgan to'y sohiblari, xush kelibsizlar deymiz. Muhtaram do'stlar, qadrli mehmonlar, aziz ota-onalar, buva hamda buvijonlar. Oqshomning kutilgan daqiqalari yaqinlashmoqda. Yana birozdan so'ng tantananing asosiy qahramoni hurmatli Islomjon hamda Nigoraxon mana shunday muhabbat koshonasiga kuyovlik hamda kelin libosi tashrif buyurishadi. Kelinglar, ular munosabatda qarshi olamiz. Barchamiz o'rnimizdan turgan holda. Ular uchun qarsagiylar, to'ylar muborak bo'lsin. Nihoyat tantananing asosiy qahramoni qarshimizda, hurmatli yoshlar, bugungi baxt ayyomi hamda baxt taxti muborak bo'lsin va barchaga xayrli oqshom, muhtaram do'stlar, qadrli mehmonlar, yurtdoshlar, xush kelibsizlar, xush kelibsizlar haqiqiy baxt, visol hamda shodlik tantanasiga. Yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli mehmonlar, xonimlar, janoblar, orzu havasli, keng fe'lli xonadon sohiblari. Assalomu alaykum, bu kechadagi bayramona kayfiyatimizning eng asosiy sababchilari. Hurmatli Islombek hamda Nigoraxon, dillaringiz dillarga payvand bo'lib, ko'zimizni qonatayotgan Alloh yo'lidagi muhabbatingiz, muqaddas oilangiz muborak bo'lsin deymiz. Har bir kun, har bir ayyomning o'z shukronasi bor. Har bir inson esa orzu qilishga haqli, duo qiladi. Bugun esa mana shunday orzular, havaslar, niyatlar amalga oshgan kundir. Shukrona aytgan holda esa tantanning barcha sohiblari esa mehmon va mezbonlarga mana shunday shohona dasturxon tuzashdi. Maqsad bugungi tantanning har bir vakillari va ularning tashrifi guvohligida kelinimiz hamda ikkimizning baxt tantanasini nishonlashtirib. Kechaning qahramonlari esa hurmatli Islom xo'ja hamda Nigoraxondir. Tantanning mehmoni esa ezgu niyatlarini, tabiatni shaxsan kelinimiz hamda ikkovimizga, qolaversalarni tarbiya qilgan ikki oila vakillari aziz ota-onalarga izhor uchun tashrif berishgan. Biz ham hamma yaxshi niyatlarga, tabriklarga qo'shilgan holda tantanaga jamlangan barcha mehmonlarga esa ularning nufuzli nomlaridan xush kelibsizlar deymiz. Sizlarga ham mana shu baxtli kunlar, saodatli onlar yor bo'lishini chin ko'ngildan istab qolamiz. Inshaalloh aytganingiz kelsin, hurmatli yoshlar, bugungi kun zavqidan shodon mehmonlar. Nikohingizdan mamnun yaqinlaringiz davrasida albatta biz ijodkorlar ham joy olganimizdan juda baxtiyormiz. Mana shunday hayajonli damlarda siz ikki yulduzga ketmas baxt, totli va totuv hayot, ikki dunyo saodatini tilaymiz. Ko'z tegmasin, bir-biringizga juda ham munosib, go'zal juftlik bo'lgansiz. Alloh muborak nikohingizni xayrli voqealarga to'la qilsin deymiz. Keling endi aziz mehmonlar, oqshomimizning badiiy qismini ochiq deb e'lon qilishdan avval hurmatli yoshlarimizga o'zingizni guldiroz va davomli qarsaklaringizni taqdim etib qo'ysangiz, hammamiz birgalikda. Dilabzo, bugun mana shunday qarsaklar, tabassum, kayfiyat va albatta raqslar yarashadigan oqshomdir. Yig'ilgan mehmonlar esa ana mana shunday soatlarga bevosita guvoh bo'lishlari mumkin bo'ladi. Buning uchun esa poytaxtimizning birinchi raqamli oshpazari va aslida qalbingizdan ozgina bo'lsa ham joy egallagan san'at yulduzlari bo'lishadi. O'ylaymizki, bugungi oqshomimizning har bir soat daqiqasi eng mazmunli va muzayyan onlarga boy bo'ladi. Ungacha esa bugungi haqiqiy sevgi muhabbat taronasi va qalbga yaqin kuylarni esa Mustafa janoblar taqdim etishga tayyor. Shunday ekan, qarshingizda Mustafa kuyladi. Raqslar esa Charos go'zallaridan biz boshladik. Bugun to'y sizlarniki. Biz har kuni to'yga boramiz. Har kuni ko'ramiz artistlarni. Ko'rishamiz va xursand bo'lamiz. Bugun mazza qiladigan sizlar bo'lasizlar. Sizlar qanaqa o'tirsangiz to'y shunaqa bo'ladi. Mezbonlar ko'proq bog'liqda. Mezbonlar bugun ozgina faolroq bo'lib, ozgina ovoz chiqazib tursa, to'y chiroyli bo'ladi. Jim o'tirgan mehmondan qo'rqamiz. To'g'risi, jim o'tirgan mehmon qo'rqitadi bizni. Ozgina sho'xroq bo'lib, lekin qarsilashib o'tirsanglar, to'y xuddi shunaqa tekis ketadi, chiroyli ketadi. Men sizlarni o'ylab aytayapman, chunki bugun xursand bo'lgan kecha, xursand bo'lgan oqshom. Bugun tantana bugungi ayyomni har bir soati daqiqasiz qadrli olarga boy va dilabzo aytgandek, bugungi tantana yulduzli oqshom, chunki tashrifgan barcha san'at vakillari yulduzlari ham bugun sizlarni xushnud aylagani shaxsan tashrif buyurishadi. Juda ham to'g'ri, aziz mehmonlar, mana shu quvonchli daqiqalarda hozir hurmatli kelin kuyovlarimizni hamda xonadon sohiblarini samimiy muborakbod etish maqsadida o'zbek estradasining eng yorqin yulduzlari tashrif buyuradilar va ayni daqiqalarda qarshi olasiz xalqimiz suygan ijodkor, xalqni sevgan xonanda, xushovoz xonanda
Хамдам Сабиров, мархамат сарочем. Мухтарам достар, қадірлі мехмон, бүгінгі тантана, бүгінгі оқшымыздың хар бір завқы есі, егілген мехмонарны етібар маркезді. Хар бір қошқылар, күйлер есі, біз өзімізге яқын болады. Бүгін тантанаге баршылыған мехмонарымызге, менімше, құшнут айламыз деген вады бер оламыз, ва олардың көнің яқын бүгін мусиқалар, қошқылар есі етібар маркезді болады. Мухымы бүгін хақыш болса, bo'lgani nima dedingiz? Juda ham to'g'ri. Aziz mehmonlar, bugun chiroyli bezatilgan stol atrofida shunchaki o'tirib o'tkazib yuboradigan davr emas. Sababi bugun orzu-havasli xonadon sohiblari to'y qilmoqda. Shunday ekan, o'zingizga qadrdon bo'lgan insonlar bilan marhamat, davra markaziga tashrif buyurib, mazza qilib raqslarga tushing deymiz. Albatta, chunki biz sizlarga yetarlicha vaqt berdik. Mana shu vaqt mobaynida oliy toifali hamda mahoratli oshpazlarning taomiga baho berib oldingiz. Hali taomlar bisyor, baho berish kulgiramiz, lekin oqshomning eng shuhalari esa sizlarga allaqachon montazir. Mezbonu mehmonlar davra sizlarga montazir. Ani desa shoh qo'shlar Mustafodan. Marhamat, davom etamiz. Darro joy-joyga o'tirib olishdi. Qoyil. Albatta. Faqat joydan tez-tez turib turinglar. Shu joy sizlarniki, yo'qolib qolmaydi. Va aytkiraki, bugun Dilabzo har bir mehmon o'zining ko'nglidagi yaxshi niyatini tabrigini so'z orqali emas, balki xiroma, raqs orqali kelinimiz hamda kuyovimizni tabriklash sharafiga ega bo'lmoqda. Menimcha eng maqbul usul shu, chunki har bir mehmon o'zining yaxshi niyatini tabrigini kelinimiz hamda kuyovimizga yo'llar ekan, kimdir sovg'a orqali, kimdir so'zi orqali, kimdir duosi bilan, kimdir esa mana shunday shu raqsdan taqdim etmoqda. Menimcha kelinimiz hamda kuyovimizga ham bu tabriklar xush yoqmoqda va bilasizmi, navbatdagi qo'shiqni men do'stlarga bag'ishlamoqchiman. Juda ham chiroyli tashabbus. Demak, aziz mehmonlar, xuddi mana shunday yuqori kayfiyatda oqshomni davom ettiramiz. Bugun nafaqat mehmon ijodkorlarimiz, qolaversa, mezbon ijodkorlarimiz ham yoshlarimiz uchun eng chiroyli notalarda kuylashadi. Demak, sahnaga Mustafa janoblarini taklif etamiz. Do'sta qarsak chalmaysizlarmi? Yo, do'stlar ham chalish kerak. Ba'zi vaqtda juda ham iltimos qilishadi. Qo'yib berishni telefondan uni sifatini yaxshisimi yomon qo'yib beramiz, lekin bu hammasi chiroyli bir jonli tarzda taqdim etildi, lekin e'tibor kamroq bo'ldi. Lekin biz istaymizki hamisha oqibat mana shunday do'stlik hamisha sizlarga yor bo'lsin. Dilabzo, bilasizmi, navbatdagi daqiqa ham aynan hayajonga to'la daqiqa. Biz hamisha singil yoki opani mana shunday baxtli kunga kuzatar ekanmiz. Hurmatli tasvirchilar, fotograflar, bir daqiqa, chunki maxsus daqiqa e'lon qilinadi. Ularga ham yo'qlantirasizlar. Hozir bir mehmonlar kelishganlarni shaxsan kelinimizni qutlashadi va bu sharafli daqiqalarni esa yig'ilgan mehmonlar hayajon ila kuzatishlari mumkin bo'ladi. Bu ham bo'lsa kelinimiz Nigoraxonni jigarlari. Bugungi oqshomga tashrif buyurib, bugun o'zlariga akadek bo'lgan yangi qarindoshlarni mana shunday oilasi baxt qasrida qutlagani tashrif buyurgandir. Juda ham chiroyli tashabbus. Aziz mehmonlar, hayajonli daqiqalarga guvoh bo'lamiz. Marhamat, hurmatli yoshlarimizni qarsaklar bilan olqishlab tursangiz, hozir go'zal kelinchagimiz Nigoraxonni jigarbandlari, aka-ukalari samimiy muborakbod etishadi va bizga maxsus musiqa kerak bo'ladi. Albatta, ularni olqishlab turaylik, qarsagilar. Mana shunday Nigoraxonni, aynan Isomxo'jani hamisha hurmat qilinglar. Ular kabi kuyovlik libosida bo'linglar, ular kabi mana shunday baxt egasi bo'lar. Yana bir bor qarindoshlar, qisagilar. Endi aka-ukalarni ko'zda qancha hayajon, endi otalarni qo'yaveringlar, qancha hayajon bo'lishini. Qizlaringiz katta bo'lar ekan, ularni ko'z oldida o'zingizni savol qilar ekansiz. Hamisha baxt egasi bo'lsin. Chinakam yorini topib baxtli bo'lsin deb qolamiz. Davom etamiz. Men uchun navbatdagi musiqa tabrigi ham shaxsan bugungi tantanning barcha vakillarini beetibor qoldirmaydi. Kulangan qo'shlarning barcha professional tarzda aytish kerakki, o'ziga xos ijodkordir. Juda ham to'g'ri. Aziz mehmonlar, bizda navbatdagi mehmon ijodkorni qarshi olasiz. Yosh, umidli, iste'dodli ijodkor, xushovoz xonanda Hojiakbar Ro'zmetov sizlar uchun kuylaydi. Qarshi olamiz azizlar. Davomilar, o'tirmanglar, o'tirmanglar. Endi almashib olish kerak, mana shuni almashib olish kerak sozandalar. Yana o'tirasizlar. Qo'ysangiz bo'ladi, kunda qarsak chalib, bizaga ham do tursanglar, bizaga ham yoqadi. Ha, ana. Voy rahmat. O'zi sizlar to'yga borishni juda ham qimmat turadi. To'yga boraman desanglar 300-400 dollar boshni yeb keyin borasizlar. Yana shuni o'tirib ketasizlar. O'tirmanglar, bugun yosharib ketinglar.
برچونی توی بوسن اسلام خویجه خاندان نگاره خان توی ده ماشنه که مزخی گندیک دیگه سوز بزگی قاسه بزگی هم خورسان بولمز دوام ایتمز مصطفى شخ خوشتردن بوسه کلیل قزدن اونه هم اترگنی که گنده کل قالیل کلیل چکوالیل تیار مسلم باشدیک کتیک من این دیستم رسترانین باش آشپس دارن برچنگیزن دسترخانگ تکلیف داده چونکه نباته که استخدام سرن قرشوش که تایار و برازن سنگ بز دوام ایتامز بینیم چه فرصتیات دلابزا بونگی تانتان بونگی آشخامز یعنی بر خیلی جلی آلار شخصا اسلام خوجه همده نگارا خانه تانتان اصلا کتکین عزیز آتانلارن بونگ بختی تانتان اصلا ارزدار و شرگن کشیز دارم یلگن میخواره ایچی ده اولار که خواه از قلیگن میزبان میخواندار o'g'lingiz bo'lsa kuyovlik libosida, qizingiz bo'lsa kelin libosida ko'rib sizlarni ko'zingizni quvontirsin deya istak bildiramiz. Menimcha ayni vaqtda esa ikki xil egalarini, volidalarini, birlari Ziyodaxon, birlari esa Dilraxon, Dilnozaxon opamizni davr markazi chorlasak-da, yaxshi niyatlarni, tabriklarni va eng muhimi esa e'tiroflarni qabul qilgan fursatni e'lon qilsak, nima dedingiz? Juda ham chiroyli tashabbus. Yoshlar ikki sevishganlarning baxtiga sayqal berayotgan bu oqshomning fayzozgacha tarovati bo'lakcha. Dilbandining kamoliga esa aziz umrining qaymog'i singan. Mehribon onajonlarimizni bugungi xursandchiliklari adoqsiz. Ular kutgan, niyat qilib yashagan va orzusi ham ro'yobga oshgan kun bugun. Demak, aziz mehmonlar, biz hozir ijozatingiz bilan davramizga hurmatli kelin-kuyovlarimizni yuzlari nurli onajonlarini taklif etish istagidamiz. Albatta uchun qarsagilar, marhamat. O'xshab turamiz. Bugungi fursat, bugungi onlar biz juda ham xursandmiz sizlarni qarshi olishdan. Bilasizmi, bugun sizlarga aytilgan yaxshi so'zlarni, niyatlarni kelin-kuyov izhor qilishga tayyor. Ammo har doim ham hayajonda yaxshi so'z chiroyli daqiqalarda va tilga yotavermaydi. Lekin bizda shunday fursat borki, sizlarni bugun mana shunday e'tirofingizga arziydigan va dilimizdagi barcha istaklarni kuy va qo'shiq qilgan iste'dod sohibi bor. U kuylagan qo'shiqlar esa sizlarga yoqimli va eng muhimi esa kelinimiz hamda ukamizning istagi desam adashmayman. Shunday ekan, hurmatli yoshlar, mana shu qo'shiq orqali siz ham bugungi tantanani aziz mezboniga aylangan, birlari esa mehmoniga aylangan onajonlarni qutlash sharafiga ega bo'lishingiz mumkin. Muzaffar Abduazimov, marhamat, sizlar uchun qarsagilar, onajonlar, hamisha shunday e'tirofda bo'linglar. Mana shunday e'zoz, mana shunday e'tibor sizlarda bo'lsin. Farzandlar esa mana shu fursatda sizlarni qutlashdan bog'oyat xursand. Ey rahmat, xo'sh, o'tirib olish yo'q. Biz sizlarga shu qo'shlarni va'da berdik. Qolgan mehmonlar ham chiqsin. Bunda chunki birinchi qator bizga ilhom beradi. Birinchi qator o'tirsa og'irlashib ketamiz. Shuning uchun birinchi qatorda ko'proq mas'uliyat bor. Yana o'tirishadi, bir-biriga surilib, turtilib va qolinglar. Yo, farqi yo'q. Farqi yo'q. Bular qanaqa qaynanasidan aytgan ekrar ekan. Ha? O'tiringlar. Stulinglar yo'qolib qoladi. Tez boringlar. Bilki qoshiq yo'qolib qolsa keyin qattan qidirib topamiz keyin u bilki qoshiqlarni, stullarni. O'tiringlar. O'tiringlar. O'tirib olishdi. Davom etamiz. Aziz mehmonlar, xuddi mana shunday yuqori kayfiyatda davom ettiramiz va barcha latofatli xonimlarni, o'zbek oyimlarni takroran davra markaziga chiroyli raqslarga taklif etamiz. Sababi galdagi mehmon ijodkorimizning qo'shiqlariga raqs tushmasdan iloj yo'q. Shunday ekan, qarshi olasiz O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan ustoz ijodkor Mavlida xonim Asalxo'jayeva kuylaydilar. Bilasizmi, bugungi tantana bugungi oqshomimizda baxti nimada? Bugungi oqshom bugungi tantanada nabira to'ylarini tomosha qilayotgan va bevosita duosi bilan bugungi tantanaga fayz berayotgan buvijonlarning borligida. Menimcha bu baxt, bu saodat esa aynan tantananing egalari uchun nasib etgan ekan. Biz juda ham xursandmiz va qarangki, bugun hayajonda yana bir buvijonimiz ham borlar va ularga ham e'tirof ramzi bor va qolaversa kelinimiz hamda ukamiz aytilgan maxsus gul ham tashrif buyurdi va gulni olib mana shu buvijonni ham qutlab qo'ysak, chunki bugun qo'shaloq bo'jalarimizga ehtirom va e'tibor juda ham yarashadi. To'g'ri emasmi? Juda ham to'g'ri. Bu to'yni ancha yillar avval hali bugungi kelin-kuyovlarni bolalik chog'laridan yaxshi niyatlar qilib kutib, bugun esa ularning ro'yobini ko'rayotgan bo'jalarimizni chin qalbdan samimiy muborakbod etamiz. Bizning ishonchimiz komil, xonadon sohiblari farzandlariga juda ham to'g'ri tarbiya berganlar va hozir buni guvohiga aylanamiz. Demak, davramizga hurmatli yuzlari nurli bo'jalarimizni
taklif etib qolamiz. Qolaversa ularni ehtirom, ilm, kelinimiz hamda ukamiz qutlashadi. Hurmatli Islom Xo'ja Nigoraxon, bu jonimizlarni qarshi olishga tayyorlar. Gullarni olinglar va ularni qutlab qo'yinglar. Marhamat. Olqishlab turamiz ularni. Muhtaram do'stlar, qadrli mehmonlar, endi esa barchangizga e'tiboringizni ekranga qaratadigan fursat yetdi. Bugungi tantana, bugungi ayyom qanday kayfiyatda boshlangan edi va qanday marosimlarni biz aynan hammamiz guvohi bo'la olmadik, lekin barchasini hozir ko'rish imkoniyati bor. Demak, kun videosi tayyor, demak, shohona studiyasi tomonidan va biz esa taqdim etishga hozirlanmoqdamiz. Juda ham to'g'ri. Demak, aziz mehmonlar, e'tiboringizda kun tafsiloti barchamiz havasla tomosha qilamiz. Marhamat. Mana bu qarsaklarning barchasi yoshlarimiz uchun. Qoyil. Mana kim to'yga kelgan bo'lsa, ta'sirda qoladi. Raqsga tushganini hammasini operatorlar oladi. Ovqat yeb o'tirganini qirqib tashlaydi. Chunki ovqat yeb turgandan buni ola olmaydi-da. Kunik chiqadi. Kulib turganini, qarsak chalganini oladi. Qolgani qirqib tashlaydi. Qolganlar tarixda qoladi. Shuning uchun ham bilishadi, keyin besh yil to'yda ro'yxatdan tushib qolishlar mumkin bo'ladi. Ro'yxatdan tushib qolishmaslikni hali imkoniyati bor. Yana biz shu qo'shni taqdim etamiz. Yana tasvirchilar hali shu yerda va tasvirga olishadi. Va shuning uchun esa ro'yxatdan tushib qolmaslik uchun harakat qilamiz. Davr markazlarga muntazir. Qanday taklif? Juda ham zo'r. Demak, barcha aziz mehmonlarimizni raqsinkorlarga taklif etaman. Sizlar uchun Mustafa janoblari eng sho'x shodon qo'shiqlarni e'tiboringizga havola etishadi. Marhamat. Muhtaram do'stlar, qadrli mehmonlar, bugungi tantana, bugungi oqshomimizni menimcha har bir soat daqiqasi niyat qilishga arziydigan soniyalarga boy bo'ldi. Yig'ilgan mehmonlar ikki qalb egalarini, ota-onalarini, yaqinlarini, buvijonlarini tabriklash sharafiga ega bo'lishdi. Biz esa bugun tashrif uchun barcha kelgan mehmonlarga cheksiz tashakkurimizni izhor aylamiz. Hamisha mana baxtli kunlarga, chiroyli tantanalarga tashrif buyurishingiz yarashib bo'lsin. Muhimi oilangizda farovonlik, tinchlik yor bo'lsin. Ana endi esa tantanaga jamlangan barcha mehmonlarimizni kechamizni ikkinchi qismiga taklif qilamiz. Kechaning ikkinchi qismi kelinimiz hamda ukamizning baxt qasrida davom etadi. Hozircha esa kelgan mehmonga esa menimcha duo berish fursati yetdi va bu jonimizni mumkin bo'lsa davraga chaqiramiz yoki yo'llariga borishimiz mumkin bo'ladi. Juda ham to'g'ri, aziz mehmonlar, tashrifingiz uchun tashakkur. Qolaversa, mana shunday chiroyli dasturxon yozib, o'zbekona lutf ila barchamizni mehmon qilgan xonadon sohiblariga ham o'z minnatdorligimizni izhor etamiz. Yoshlarimizga esa faqat va faqat baxt tilaymiz. Aziz yoshlar, baxtingiz o'zingiz kabi go'zal bo'lsin. Endi esa bugungi fayzli boshlangan oqshomimizni go'zal duolar bilan yakunlab berish maqsadida xonadonni yosh ulug' insonlariga yuzlanamiz. Sağ bo'ling. Aziz yoshlar, sizlarga baxt, saodat, omonlik bo'lsin. Oq yo'l tilaymiz. E'tibor uchun rahmat. Salomat bo'linglar.